Viloyat hududida yo'l transport hodisalarini oldini olish va qoida buzilish holatlarini bartaraf etishga qaratilgan reyd tadbirlari davom etadi. Har qancha ogohlantirish choralari ko'rilsa ham, reydlar o'tkazilishiga qaramasdan o'zboshimchalik bilan transport boshqarayotgan haydovchilar hali ham uchrab turibdi. Biz har gal turli yo'l transport hodisalarining ayanchli oqibatlari haqida gapiramiz. Maqsadimiz bundan qolganlar to'g'ri xulosa chiqarishini xohlaymiz. Qo'pol qoida buzarliklarga chek qo'yish hamda shu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olishni ko'zlaymiz. Biroq bunday vaziyatlarning ishtirokchisiga aylangan yoki kuzatuvchisi bo'lgan bo'lishiga qaramasdan, aksariyat yurtdoshlarimiz hali hamon to'g'ri tartibda avtotransport boshqarmayaptilar. Navbatdagi reyd tadbirlari Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch shahrida o'tkazildi. O'zingizdan bilasiz, haydovchilik guvohnomasi avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas. Hozirgi kunda yo'l patrul xizmati inspektorlari qilgan qoidabuzarlik iz bo'yicha haydovchilik guvohnomasini olmaydi, elektron tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiradi. Lekin haydovchilik guvohnomasiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga asosan vaqtinchalik jarimadan ko'chiriladi transport vositasi. Hurmatli haydovchi, harakat davomida uyali qo'l telefondan, ya'ni qo'l harakatlari bilan foydalanib ketadingiz. Mumkin emas-ku, sizni chalg'itadi, biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Shunchalik ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarda targ'ibot tashviqot ishlarini olib borib turibsiz, lekin shunga qaramasdan qoidabuzarlik sodir qilib turibsiz. Sizga belgilangan tartibda yo'l harakati qoidalarining 12-bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini hurmat qiling. Hurmatli haydovchi, harakat davomida qo'l harakati bilan uyali qo'l telefondan foydalanib ketdingiz. Shuning uchun yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turdi sizni. Mumkin emas-ku, chalg'itadi-ku, yo'l harakati qoidalarida ko'rsatilgan. Qilgan qoidabuzarlik yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Yo'l harakat xavfsizligi xodimlarining maqsadi qaysir haydovchiga moddiy ziyon yetkazish emas yoki kimnidir avtotransport boshqarish huquqidan vaqtincha mahrum etishni ko'zlab ishga chiqmaydilar. Ular harakat xavfsizligi himoyachilari. Haydovchilarning yo'llarda harakatlanish chog'ida madaniyatli bo'lishlari, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash hamda bu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi ayanchli oqibatlarga sabab bo'luvchi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida faoliyat yuritadilar. Shunday ekan, keling, hurmatli haydovchilar, harakat qoidalariga amal qilaylik. Yuzda yurmaylik, yuzga kiraylik. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, matbuot xizmati.